Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar, xonimlar, janoblar, ustozlar, jurnalistlar, qismatdoshlar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, sizlarni jahon matbuoti erkinligi kuniga bag'ishlangan oltin qalam 18-chi milliy mukofoti uchun xalqaro tanlovning taqdirlash marosimini ko'rib turganimizdan bag'oyat mamnunmiz. Mamlakatimizda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev rahbarligida yangi O'zbekistonning yangi jurnalistikasini yaratish, matbuot va so'z erkinligi hamda ochiqlikni ta'minlash bo'yicha salmoqli ishlar amalga oshirilmoqda. Ana shu ishlar doirasida milliy va xalqaro jurnalistika yutuqlarini ilg'or tajribalarni keng ommalashtirish, bugungi kun talabidan kelib chiqqan holda jurnalistlarimizning bilim, malaka va mahoratini yanada oshirish, ommaviy axborot vositalari vakillarining fuqarolik pozitsiyasini namoyon etishlariga munosib sharoit yaratish, ularda ijodiy faoliyatga yangicha yondashuvlarni takomillashtirish kabi masalalarga alohida e'tibor qaratib kelinmoqda. Jahon matbuoti erkinligi kuniga bag'ishlab o'tkazib kelinayotgan oltin qalam milliy mukofoti uchun xalqaro tanlov bu borada muhim ahamiyat kasb etmoqda. Xabaringiz bor, o'tgan yili oltin qalam xalqaro tanlovi tarixida yangi bosqich boshlandi. 2023 yildan boshlab tanlov bosh milliy mukofoti sohibiga yengil avtomobil taqdim etilmoqda. Tanlov g'olib va sovrindorlariga beriladigan mukofot puli miqdori O'zbekistonda belgilangan bazaviy hisoblash miqdoridan kelib chiqqan holda oshirib borilmoqda. Tanlovni demokratik tamoyillar asosida yangicha formatda o'tkazish choralari ko'rilyapti. Bu yil tanlovda jami 550 nafardan ziyod mahalliy va xorijiy jurnalist, jumladan 38 ommaviy axborot vositasi jamoaviy ishtirok etdi. Bu oltin qalam xalqaro tanlovi tarixida eng yuqori ko'rsatkich hisoblanadi. Tanlov qatnashchilari tomonidan taqdim etilgan 4000 ortiq ijodiy ishlarning har birini hakamlar hay'ati a'zolari sinchkovlik bilan ko'rib chiqib baholadi. Xalqaro tanlov g'olib va sovrindorlarini O'zbekiston jurnalistlar uyushmasi nomidan tabriklayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Thank you.
bizga safar uchun yo'llanma taqdim etildi. O'zbekistondagi elchixonasi nominatsiyasi O'zbekiston va Turkiya o'rtasidagi munosabatlarning yanada kengayishini ta'minlashga bag'ishlangan eng yaxshi serial uchun qo'shimcha rag'batlantiruvchi nominatsiyasi g'olibi O'zbekiston Milliy axborot agentligi yetakchi muharriri Behruz Xudoyberdiyev. Olqishlar bilan marhamat. Behruz Xudoyberdiyev, muborak bo'lsin, davomli bo'lsin deymiz. Sizler bilen birge, şu tedbirde buluş bizim için ruhsattır. Elçi cenaplarımız Olgan Beker Bey'in selamlarını atkaydım. Ben Hamdi Turşucu, komünikasyalar boyunca maslahatçıyım. Elbette Türkiye'nin hemmesinin selamını atkaydık. Şu yerde bir de mükafat yetmeydi, bunu bilemez. Mintep olsa yine hem yetmeydi. Çünkü Türkiye bilen Özbekistan ortasındaki münasebetler rıvajlanışı için şu amma ve ahbaret vekillerinin bizi kollap kuvvetleyişi cüda yemeyim. Şunun için Behruz Bey arkalı hemmesinge selamlarımızı aydınız. Hürsentliğimizi bildiremiz. Kette rahmet, sağ olun, selametini anlayın. Azizler, avval ma'lum qilinganidek, o'tgan yildan oltin qadam tanlovi rag'batlantiruvchi nominatsiyalar soni 12 taga ko'paytirildi. Va hozir keling, ana shu rag'batlantiruvchi nominatsiyalarning g'oliblari qay tartibda aniqlanganligini aks ettirgan video rolik namoyish uchun e'tiboringizni e'tiborlarga qaratsak. Marhamat azizlar, demak diqqat ekranga. Birgalikda tomosha qilamiz. Rag'batlantiruvchi mukofotlar doirasidagi nominatsiyalar. Avvalgi yillarda oltin qalam tanlovining asosiy rag'batlantiruvchi nominatsiyalari soni bor yo'g'i 3 ta edi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning 2022-yil 27-iyunda qabul qilingan ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash va jurnalistika sohasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga muvofiq 2023-yildan boshlab tanlovning asosiy rag'batlantiruvchi nominatsiyalari soni 3 tadan 12 yo'g'aydi. Joriy yilda ham oltin qalam tanlovlar publitsistik janrdagi eng yaxshi kitob uchun yo'nalishi mazkur 12 nominatsiyadan biri sifatida belgilandi. Tanlovda ushbu nominatsiya bo'yicha 22 nafar jurnalist ishtirok etdi. Hakamlar hay'ati tomonidan ularning 30ga yaqin publitsistik janrdagi kitoblari ko'rib chiqildi. Ushbu asarlarda zamonimiz qahramonlari obrazi ifodalangan, insonning ma'naviy qiyofasi ochib berilgan. Yangi O'zbekistonda kechayotgan yangilanish jarayonlari, yurtdoshlarimiz ruhiyatlariga ijobiy o'zgarishlar badiiy so'z orqali talqin etilgan. Mazkur nominatsiya g'olibini 22 nafar jurnalist publitsist orasidan aniqlash hakamlar uchun oson bo'lmadi. Tanlovning eng yaxshi fotoreportaj uchun nominatsiyasi g'olibi esa 47 nafar fotojurnalistning 1500ga yaqin ijodiy ishlarini baholash orqali aniqlandi. Mazkur yo'nalish bo'yicha tanlovda ishtirok etgan ijodkorlar soni o'tgan yilga nisbatan qariyb 3 barobar ko'paygani, fotojurnalistlarimizning jamiyat hayotida faolligi oshgani, mediada foto materiallarga talab ortganidan dalolat beradi. Rag'batlantiruvchi nominatsiyalarning qolgan 10 ta yo'nalishi g'oliblari tanlovning televideniye, radio, bosma va internet nashrlari bo'yicha 550 nafar yaqin ommaviy axborot vositalari vakillari orasidan mukofotga loyiq ko'rildi. Azizlar, hozir sahnamizga Oltin qalam 18-yil milliy mukofoti uchun xalqaro tanlovning yoshlar hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan eng yaxshi materiallar uchun hamda ma'naviyatni yuksaltirish va vatanparvarlik tuyg'ulari targ'ib etilgan eng yaxshi materiallar uchun nominatsiyalar g'oliblarini aniqlab berish uchun sahnamizga O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining matbuot kotibi Begzod Hidoyatovni taklif etamiz. Yoshlar hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan eng yaxshi materiallar uchun rag'batlantiruvchi nominatsiyasi g'olibi Yoshlar ovozi gazetasi tahririyati ijobiy jamoasi gazeta bosh muharriri Hamza Abdullayev. Publitsistik janrdagi eng yaxshi kitob uchun rag'batlantiruvchi nominatsiya g'olibi
tarixi xotira beqiyos kitob mualliflar jamoasi. Sandaga Oybek Sultonni taqdim qilamiz. Rahmat. Shaxsga oid muhim sanada ruhbani ehtiromni e'tirofga bo'lgan kiritish meni nazarimda judayam milliy urf-odat va an'analarimiz aks etgan eng yaxshi materiallar uchun Jizzax ovozi tahririyati jamoasi sanada gazeta bosh muharriri taqdim qilamiz. Rahmat. Eng yaxshi fotoreportaj uchun rag'batlantiruvchi nominatsiya g'olibi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi media markazi bosh mutaxassisi Muhiddin Alimbayev. Bosma nashrlar yo'nalishi bo'yicha eng yaxshi jurnalistik material uchun 2-chi o'rin Народное слово газетасы Масум Котыпы Нурлан Усманов. Умумана журналистика ва бу сахада фаолият йуртган тахтир дошларимиз жан хисбиз депутатсыз. Сизлар экономиканы көрүнүшсүз. Маалыматтарга кыргызча нашрлар бу фаолиятларды өз тасмин алып, жан тоо этрофтук кылдыңыз. Bu hayajonli daqiqalar nazarimda barchani taqdirda birdek muhim rol o'ynaydi. Sababi har kim bu qadriyat ichida o'zining ismi familiyasi bo'lishini istaydi. Shuning kayfiyati bilan ham ijod qilganlar talaygina. Demak, jurnalistika sohasidagi bosh milliy mukofot UzReport telekanali jamoasiga beriladi. Marhamat. UzReport telekanali bosh muharriri Saidolimxon Turdiboyevga topshiriladi. Saidolimxon ustozlar, ijodlarni barcha-barchangizni bugungi bayram bilan chin yurakdan muborakbod etmoqchiman va fursatdan foydalanib eng avvalo davlatimiz rahbari hurmatli prezidentimizga ommaviy axborot vositalari faoliyati jurnalistlarni erkin ijod qilishi uchun yaratilayotgan sharoitlar uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki bir narsa nominatsiyalar soni ko'pligidan O'zbekistonda faoliyat yuritayotgan ommaviy axborot vositalarining turlari ko'pligidan ham aynan mana shu bizni sohamizga berilayotgan e'tirofni sezsak bo'ladi. Qolaversa fursatdan foydalanib men tanlov hay'ati mana shu tanlovga aloqador bo'lgan barcha minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki bizni kamtarona mehnatimizni mana shunday katta ehtirom etgan holda katta e'tibor bilan mana shu sahnada bosh mukofotni loyiq ko'rishganiga rahmat qilmoqchiman va aytib o'tildi bu nominatsiya jamoasiniki, UzReport jamoasiniki. Agar ruxsat bersanglar azizlar, mana shu aql jamoamiz vakillari hozir mana shu saroyda hozir bo'lishgan. Ruxsat bersanglar yana taklif etmoqchiman, chunki bu bitta o'zimizniki emas, UzReport telekanali jamoasini mukofoti. Marhamat aziz hamkasblar, xizmatdoshlarim, sizlarni sahnada yonida ko'rishdan judayam xursand bo'laman. Undanda yuksak mukofotlar sizlarga nasib etishiga tilakdoshman. UzReport uchun guldurak olqishlar, xalqimiz e'tibori, davlat rahbarining e'tirofi muborak bo'lsin, aql jamoaga ko'z tegmasin. Mamlakatimizdagi eng so'nggi demokratik yangilanishlarni, islohotlarni o'z vaqtida operativ, sifatli yordam beruvchi ushbu kanal ijodiy jamoasiga bosh mukofot muborak.